Assalomu alaykum aziz obunachilar, Jemina markaz aziz muxlislarimiz, podpischilarimiz, bizni kuzatib turgan uzoq yaqindan aka opa singillarimiz, musofir yurtda yurgan aka ukalarimiz. Mana bugun navbatdagi Jemina markazining obunachilaridan bitta Umidjon o'tgan yili bitta mexanika Cobalt berdik. Mazza qilib minib, rasa ishlatib, mana o'rniga niyat qildi. Yana bitta yangi berasiz edi. Xudo xolasa mana niyatiga erishdi va to'lab qo'ydik. Biz o'zimiz shot spravka mana yangi mashina pachka 26 kilometr yurgan 2025-yilda ishlab chiqqan 4-pozitsiya avtomat Cobalt avtomobilni ukamizga mana podpischigimiz, obunachimiz Umidjonga mana naqd pulga 13 ming dollarga baraka qilib mashina mana sirazi hozir shot spravka Miroga borib nomerini olib qada beramiz. Sirazi gen qilib beramiz. Samiglarni gen qilib beramiz. Bu podpischigimiz. Afarmaylar qilib bermayman aka, siz ishonasiz degan uchun gen qilib beryapman. O'tkazib olsa o'tkazmayman, genda yuraveraman dedi. O'sha generalni qilib beraman, xudo xolasa. Mana shu mashinani o'zimiz nomimizda shot spravkasi yangi mashinani Umidjonga podarka qilyapmiz. Rozi bo'lsinlar, iloyim. Bundan ham zo'rini bilan. Yana niyat qilsa, samiglarni yuborib, niyat katta qilish kerak. Alloh taolochi niyatga qarab beradi-da, niyat katta qilish kerak. Yo'q bo'lsa hamchi havas qilib, niyat qilib like bosib qo'ying. Bitta sizga ham xudo xolasa shunaqa mashinani nasib etsin. Prostoy shunaqa bo'lsa, Econox, Malibu qilib beramiz do'stlar. Like bosishni unutmanglar. Obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Umidjon, qalay bizga tafsilotlaringiz, bizda nimalar? Bizda ishonch aydaqa nima yo'q-a? Joy-joyida bo'lyapti, xudo xolasa. Haloli bo'lib, mana kak bo'lishda mana 1 yil muddatda o'tgan yil olishdi, mana 1 yilda yana yangisini beryapmiz, eskisini berishdi, yangisini beryapmiz. 13 ming dollarga baraka bo'ldi. Olganga sotganga barakasi bersin. Iloyim yaxshi kunga mining, mazza qilib mining. Nima podpischilarga obuna bo'lib, like bosishni. Obuna bo'lib, like bosinglar, haqiqatda ishonchli. Eson bo'linglar.